O'zi ham 6 tonnadan oshiqroq ekan bu. Domda aylanib o'tish qiyin bo'lyapti. Kran 10 tonnalik karetga period bo'lganda gruz kamayib boradi. Buni ham silipoy zona menga uncha ko'rinmaydi-da. Xudo xolasa obod oldik mana. Alhamdulillah, alhamdulillah. İşte shunday qiyinchiliklar bo'lib turadi. Og'ir bo'lganiga kiran ham signal jo'g'ordi, hamma signalizatsiyalar ishlab ketdi. Biz og'ir deb turibdi. O'z yorimga oz yoqdim. Bora bir o'shanga, oshga ishgan o'shanga. Yomon og'ir panel. Panel og'ir, panel o'ta og'ir. Xudo xolasa mana joyiga olib keldik. Endi bu yoq oson. Shunday qiyin